Dahshat MMA-kanalining bugungi menyusida. UFC'da yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov qilgan juda ham yaxshi ish. Habib yomon ko'rganlar ushbu xabarni ko'rsin. Habib Nurmagomedov Amerikadagi AK klubidagi bosh murabbiy Habib ketsa juda ham ko'p narsani yo'qotish haqida gapirib berdi. UFC'da ikki vazn sobiq chempioni Conor McGregor Poryega mag'lubiyatdan keyin oyog'i qanday tiklanayotgani, bundan tashqari tajribali boksyor Tyson Fury Conor McGregor nima sababdan mag'lub bo'lgani haqida gapirib berdi va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshat MMA kanali va aynan shu xabarlar haqida bugungi videoda gaplashamiz. Albatta do'stlar, har kuni sifatli video bo'layotgani uchun hozir o'zida bitta dahshat like bosing. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyun To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Sof-savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlarini, masalan, protein, gainer, BCA, aminokislota, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun alxadar yoki qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Ozdiradigan, semirtiradigan va soch-soqolni o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil 5, 10, 15% suyuqligini o'zining maxsus apparati bilan birgalikda sotib olishlarini tavsiya qilaman. UFC'da o'rta vazn chempioni Israel Adesanya o'zining keyingi jangi yarim og'ir vazn chempioni Jan Blachowiczga qarshi o'tkazadi. Va agar g'olib bo'lsa 2 karra chempion bo'ladi. Ammo ko'pchilik taxmin qilganidek, bu vaznga o'tish uchun Izrail vazn oladi degan gaplar yuribdi va ko'pchilik odam shunday deb o'ylamoqda. Bu haqda uning murabbiyi Yujin gapirib berdi, uning gaplari. Biz vazn qo'shmaymiz. Bu jangda vazn olish asosiy faktor bo'lmaydi, chunki biz unga o'zimizda odatiy vaznimizda chiqamiz. Bu bizga jangda katta imkoniyat beradi, ya'ni vazn yig'gandan ko'ra. Izrail ancha vazn olsa ham, yana og'iroq urmaydi. Shuning uchun biz vaqtni aql bilan ishlatmoqchi bo'ldik. O'zimizning kuchli tomonlarimizga e'tiborimizni berdik. Izraelda hamma xususiyatlarini rivojlantirmoqchimiz: tezlik, timing, ammo vazn to'plansa, uni yo'qotsa ham bo'ladi. Aynan shunday qilib, u mashhur polshalik kuchini mag'lub qilmoqchi deb aytib o'tdi Izrail Adesanyaning murabbiyi Yujin. Albatta do'stlar, bu xabarga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Ularning jangi bahor oyida bo'lib o'tadi va Izrail Adesanya va Jan Blachowicz jangida sizning fikringizcha kim g'olib bo'ladi? Izrail Adesanya ikkinchi kamarni oladi deb o'ylaysizmi? Aynan shu xabarga hammalar fikringizni pastda o'qish men uchun juda ham qiziqarli bo'lardi. UFC'da og'ir vazn chempioni Stipe Miocic Francis Ngannou bilan jangida oldin intervyu berdi va Ngannou haqida o'zining fikrini aytib o'tdi. Uning gaplari: Francis juda ham zo'r bola, u yana hammani nokaut qildi, ammo endilikda yana men bilan jang qilish kerak. Bu Ngannou uchun yomon narsa, ya'ni uni mag'lubiyati yana bo'ladi. Ha, u ancha yaxshi bo'ldi, ammo men undan ancha yaxshiman. Men qarayotganimni bilaman, ammo meni fikrlashim ancha o'zgargani ham e'tiborga olish kerak va meni qo'limda bir nechta yaxshigina usullar bor. Qara kuchukni yangi narsalarga o'rgatib bo'lmaydi deyishadi, ammo bu yolg'on. Men oxirgi 2 yil ichida ancha narsaga o'rgandim. Ya'ni yangi natijalarni olish uchun oktagonda sinab ko'rmoqchi bo'lgan asosiy narsalar bu vaqt va tezlik. Hamma gap tezlikda va yana tezlik va shu narsa ustida biz juda ham ko'p ishladik. Ayniqsa DC bilan jangimizdan oldin. Jon Jones keladigan bo'lsa, men u haqida ham eshitdim. Men hamma bilan jang qilishim mumkin. Menga bu narsani umuman farqi yo'q. Ammo hozirgi vaqtda men o'ylayotgan yagona jangchi bu Francis Ngannou deb aytib o'tdi Stipe Miocic. Do'stlar, bunga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Mening fikrimcha, ularni ikkinchi jangi da, ya'ni Stipe Miocic va Ngannou jangida Ngannou g'olib bo'ladi, chunki u ancha tajribaga erishdi, bundan tashqari ko'pkini bollarni nokaut qildi va haqiqatdan ham og'ir vaznda topovi jangchi ekanligini isbotladi. Stipe Miocicga keladigan bo'lsa, eslatib o'taman do'stlar, o'tgan jangida u Ngannouni mag'lub qilgandi va hozirgi jang albatta revansh bo'ladi. Do'stlar, bu xabarga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Ngannou va Stipe Miocic jangi, sizning fikringizcha kim g'olib bo'ladi? Ngannou yana mag'lub bo'ladimi yoki Stipe Miocic kamar bilan oktagondan chiqib ketadimi? Tajribali boksyor Tyson Fury UFC'da ikki vazn sobiq chempioni Conor McGregor nima sababdan Dustin Poryega mag'lub bo'lgan sabablarini aytib berdi. Fury gaplari: McGregor 2016-yilda jang qilgan, keyin 2 yil o'tib Habibga qarshi jangga chiqqan va yana 2 yil bo'lmadi va u qaytdi, Donald Cerrone mag'lub qildi va yana 1 yil yo'qolib ketdi. Keyin Poryega bilan jangga chiqdi. Harakatsizlikdan mushuk o'ladi deyishadi. Bunda hech qanday shubha yo'q. Sen timing yo'qotasan, sen maqsadni his qilish yo'qotasan. Bularni hammasi ketadi. Bularni faqatgina trenirovka orqali va janglar bilan qaytadan qaytarsa bo'ladi. Agar siz 3 ta jang ketma-ket o'tkazsangiz, ya'ni qisqa muddatda ichida va 3-chi jangda siz birinchi jangingizdan 10 barobar zo'r bo'lasiz. Men bo'lsa boks tarixini yaxshi bilaman. Shuning uchun men harakatsizlik haqida fikrlarim shunaqa deb aytib o'tdi Tyson Fury. Albatta do'stlar, Tyson Fury boksyor bo'lib, MMA'ga bunaqa zo'r gaplar aytayotgani meni albatta xursand qiladi. Do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Uni gaplarida jon bormi va uni gaplariga qo'shilasizlarmi? Harakatsizlik tufayli Conor McGregor oxir-oqibat mag'lub bo'ldimi yoki buni asosiy sabab
sabab boyib ketganidanmi, ya'ni ochlikni yo'qotganidanmi. Bu paytda bo'lsa Conor McGregorning o'zi uni oyog'i qanday tiklanayotganini Instagramga joyladi. UFC'ning topovi yengil vaznli Charles Oliveira bo'lsa, hech kim un bilan jangni olmayotgani sababdan Twitterida yana kamar uchun jangga raqiblarini chaqirdi. Pare, sen ben bilan oltin uchun jang qilmoqchi emasmisan? Unda kim kengisi? Yengil vaznliga kamar menga tegish uchun kimni mag'lub qilishim kerak deb yozib qoldirdi Oliveira. Do'stlar, biz bilamizki, Charles Oliveira unchalik mashhur jangchi emas. Bundan tashqari inglizchani yaxshi bilmaydi va UFC qanaqa qidirayotganda unga chempionlik kamarini olishiga investitsiya qilsa, ya'ni shunaqa jang tashkil qilsa, UFC ga minus bo'ladi deb o'ylayman, chunki albatta janglarda hamma narsa bo'lishi mumkin va xohlagan jangchi uchishi mumkin va agar nabodo Charles Oliveira yengil vazn chempioni bo'lsa, albatta UFC tragediyaga uchraydi. Albatta, menda shaxsiy hech qanaqa muammolar yo'q bu jangchiga, ammo haqiqat bu haqiqat. UFC bu birinchi o'rinda, biz bilamizki, show va shu sababdan albatta yaxshi gapirib, hammaga qiziqarli bo'lib, bundan tashqari inglizchani ham yaxshi bilish kerak. Mana bunga misol, Habib Nurmagomedov ham bu narsani bilmasdi va aynan shu narsani tushungandan keyin ingliz tilini o'rgangan. Endilikda bo'lsa boshqa rus jangchilari ham o'rganishmoqda, chunki bu haqiqatdan ham muhim. Haqiqatga tik qaraymiz do'stlar. Bunga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar do'stlar. Toni Ferguson bo'lsa Charles Oliveira'ga mag'lubiyatdan keyin sekin-sekin o'zini tiklamoqda va kecha ushbu narsani yozib qoldirdi. Men qaytmoqdaman, 81 kg atrofidaman. Benzibak to'la. Taktikadan tashqari hamma narsa ustida ishladik. Oxirgi oy, o'tgan yil yarmisdan ko'p ish qildim. O'zimga bo'lgan ishonch va hamma narsa ortib bormoqda. Bu ahmoqlar hali o'znikini oladilar deb yozib qoldirdi El Kukuy. Va bundan tashqari Toni Ferguson Nate Diazga murojaat qildi. Sen nima qilayotgan bo'lsang ham, yarim o'rta yoki yengil vaznda eng zo'r jangchi bilan jangga chiqa olmaysan. Shuning uchun jim o'tirib ovozingni o'chir deb yozib qoldirdi Toni Ferguson Nate Diazga. Bu paytda bo'lsa UFC'da yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedovning Amerikadagi AKA klubi bosh murabbiyi Javier Mendes o'zini yangi intervyusida Habib faoliyatini yakunlasa juda ham ko'p narsalarni yo'qotish mumkinligi haqida gapirib berdi. Javier Mendes gaplari: "Ha, Habib endi boshladi. Habib ritmga tusha boshladi. Unda oyoq bilan zarbalar paydo bo'ldi. Ha, bu narsa unda eng zo'ri emas, ammo kicklarni juda ham zo'r ishlatmoqda. Bu narsani Gage bilan oxirgi jangida ko'rsa bo'ladi. Ha, unda hali o'rganish kerak bo'lgan narsalar ko'p. Ya'ni tajribasi ortishi uchun. Uni stoyka va kurashga keladigan bo'lsa, kurashda Habibdan zo'r jangchini ko'rmaganman va Habib bu borada eng mashhur va tajribali odam. Hozir 32 yosh va unda hali ancha ish oldinda bor. Ya'ni men bu narsani 4 yil degan bo'lardim, ammo jang qilish uni rejasida emas", deb aytib o'tdi Javier Mendes. Do'stlar, bu xabarga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Habib menejeri bu jangni xohlamoqda, Habib murabbiyi bu jangni xohlamoqda, Habib o'zi bu haqda hali aniq bir narsa aytgan yo'q. Shu sababdan oxir oqibat Habib Nurmagomedov oktagonga qaytadi deb o'ylaysizlarmi? Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar. Albatta, Habib Nurmagomedov yomon ko'radigan odamlar ekran qarshisiga yaxshilab o'rnasha oladi. UFC yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov 11 yoshlik poyezdga tushib, ikkita oyog'ini yo'qotgan Arkadiyga video murojaat yo'lladi. Arkadi, друг, приветствую тебя, братишка. Как твои дела? Надеюсь, у тебя всё нормально. У меня тоже были травмы. Их нужно преодолевать. Не унывай, не отчаивайся. Борись до конца. Albatta do'stlar, bu videodan, ya'ni Habib Nurmagomedov qanchalik mehribon va yoshlarini va uni bu qiyin ahvolda qo'llab turgani uchun va bu narsaga yoqqan bo'lsa, hozir o'zida bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Do'stlar, bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Albatta, Dahshat MMA kanalida qoling, sizlarga har kuni video chiqarishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa like bosamiz, yoqmagan bo'lsa bosmaymiz. Albatta, ertaga Dahshat MMA kanalini tekshiring do'stlar. Hammalarga rahmat.